nbkstudio.uz. Marhaba, oqibat mehr ayyomi. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Bu do'stlik qo'shig'i, tinchlik salomi. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Saxovat belbog'im bog'laydi dehqon. Dunyo bog' bo'lsin deb ter to'kar bog'bon. Ulardan ibrat ol, do'sti qadrdon. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Ey mangu oqibat mehr ayyomi. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Bu do'stlik qo'shig'i, tinchlik salomi. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Kamalakka atlas yopmish tabiat. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Chiroyin shu yurtda topmish tabiat. Qozonida qaynar sumalak, har bitta toshida ming orzu tilak. Tuproq uyg'onadi, uyg'onar yurak. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Shu muqaddas tuproq g'ururim orim. Bo'yagasan bo'yis yashnar diyorim. O'zbekiston mening mangu bahorim. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Ey mangu oqibat mehr ayyomi. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Bu do'stlik qo'shig'i, tinchlik salomi. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Kamalakka atlas yopmish tabiat. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Chiroyin shu yurtda topmish tabiat. Qaldirg'och sog'inchim isg'or senda. Qora kuz turnalar aliyor senda. Binafsha boychechak ufor senda. Assalom yangi kun, assalom Navruz. Kamalakka atlas yopmish tabiat. Zumradchilda bo'lib chopmish tabiat. Chiroyim shu yurtda topmish tabiat. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. nbkstudio.uz. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Ey mangu oqibat mehr ayyomi. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Bu do'stlik qo'shig'i, tinchlik salomi. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Kamalakka atlas yopmish tabiat. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Chiroyin shu yurtda topmish tabiat. Xush kelding yangi kun, xush kelding Navruz. Chiroyin shu yurtda topmish tabiat. Lazım mı kamu adamdan şu bu? Şu. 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 Şu.
Bu Navruz bu yaşarış bayramı da gelelim. Borib keldik aytgan. Hali ishlaymiz hali. Qayta ishlaymiz-ku. Biladim, o'ynab kulib yetaylar mana shunday muborak muqaddas oylarga. Alloh to'ylari hozir mana bu oyda. Bizimiz
Assalomu alaykum. Kulang bormi xolam? Salomatlik. Ko'rsalik, masam qizim qarada. Bir pedada ichishgan, shu bilan ichishgan yo'q, bilasiz. Yaxshilanmadi Sojon? Ha, yaxshilancha. Bo'ldilarmi? Bo'ldi. O'zi yana boshqatdan boshlanyapti griplar. Shunday ajoyib mo'jaz davriga tashrif buyurishgan aziz otaxonlar, onaxonlar, akalarimiz, opalarimiz, singillarimiz xush ko'rdik deymiz. Aziz hamqishlarimiz mana bugun butun mana shahar xalqlari bo'ylab keng nishonlanayotgan Navro'z olam tantanalari munosabati bilan mana shu xushlarimizda aziz insonlar bilan, ajoyib hamqishlarimiz bilan, hamqadamlarimiz bilan mana shu yerda hozir bo'lib turibmiz. Avvalosi ushbu fursatlardan foydalanib shaxsan o'zim nomidan, mehnat jamoamiz nomidan aziz mehmonlarimizni, hurmatli otaxonlarimiz, onaxonlarimizni, qadrdonlarimizni hammalarini yaqinlashib kelayotgan Navro'z olam poklanish, yangilanish, bahor bayrami bilan muborakbod etaman. Iloho hamisha mana shu damlarga hammamiz qatorlardan kam qilmasdan ahli qishloqlari bilan mana shunday shirin to'ylarda, tantanalarda, mana shunday go'zal dasturxon atrofida o'tirmoqlik hamisha nasib qilsin deymiz. Azizlar, bugungi mana shunday ajoyib anjumanimizni boisi hammamiz yaxshi bilamiz, bugun qalbimizda, dilimizda, yuzlarimizda, ko'zlarimizda ana shu yasharish bo'lgan, poklanish bo'lgan, yangilash bo'lgan bahorni nafasi ufurib turibdi. Bahor bu tarmoqlar bo'ylardan emas, tog'i toshlardan emas, qabristondan boshlanadi deya yozgan joylari bor edi. Darhaqiqat biz mana shu bahorni kelishi bilan aynan mana shu yuragimizga, dilimizga yaqin bo'lgan insonlarni qandaydir yodimizga solib, bahor har yili kelaverganday. Keling, odamlik kishi degan hozir mana shu davramizda hozir bo'lib turgan sozlarimiz, hurmatli qoraqalarimizdan aynan mana shu o'tganlarda yodi uchun chiroyli bir Qur'on tilovatlari bilan davramizda boshlab berishlarini iltimos qilamiz. Marhamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا
ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين پروردگارا اوکلگن قرآن تلاوتلردن تلینگن احسانلردن یگن اشکرلرمزدن حاصل بولگن صحابلرنی پیغمبرمز محمد مصطفی صلی الله علیه و سلمگه Kehar yar sahaba ikramlarga, kanadanlarımızın uçup etkerlerge, uçup etken karındaşlarımızga, yetmişti kıyılıkışlarımızga, güzel mekanlardan uçup etkerlerge, meneşin manzillerden ümidi duva duva etkerlerge, bahşede kudik. Ahiretlerini abad, kabirlerin tuğla nur, yotken cöylerin cenneti neyimlerden eylegen bugün. Uçkerlerimizi Huda rahmetinge, agen bugün kavellerini salamat kıyın, Anadanlarımızın feyizli kıyın, berekatlı kıyın, destekollarımızı tökün, saçın kıyın, kesme kemaletlerine dek kançilleri uzun nurini saçın, hemşe topkallarımızın meneşine yakşı küllerine, yakşı tüylerine nesil rüzeylerin perverdiği var. Yine gir, yine şu vakit küllerine oynayıp gül, Nevruz beyremlerine, sağlı selametliyle, hoş olur, sençiyle, öyle öyle. Anadanlarımızın itibarşını uzun münasip kuruyum perverdiği var. Bemallarını dediği şifa bilgin. Seferde yürüyen yiğitlerimizi, kızlarımızı sağ salamını yaratken Allah-u Teala öz hıbzı hımayında sağ salametliğiyle, hoş şükür sençliğiyle ve hesabın kirpeşliğiyle uçerken nesil ruz eyleken. Kanadanımızı usetken usulilerini, göleylerini umruge umru koşken, rızkige rızk koşken, adanlara yoldaşken. Unaşırken yiğit kızlarımızı parvarkar, uvali cuvarı, hüsker, ferzan, seyir devlet kılıp, hayatlarını hoş şükür sençliğine uçurken uzun yiyesler eyleken. Menebette hizmet duran akı ukalarımızı, opasimilerimizi, Cenik-i hizmet yoktuklarına umurlarını ziyada kıyın, masraflarını hasıl kıyın. Hemen elinin topkalarının içine yakışık küllerine, yakışık küllerine nasıl ruz eylegin. Rabbini etinle fıddiniye hasene ve fil ahire hasene tanımak in azabın nar ve rahmet diyar kabul kıyın yukarılar diyor. Selamat duyuyorum. Niyetler ile davranımızda başlayıp aldık. İlla bana şu kul aşıp kılınken dualar elbette öz icabatını topladı. Uluq danışlardan birileri bana geçken egen ki Dasturxon atrofida yig'ilib kelayotgan millat bu birlashib borayotgan millatdir deb. Albatta biz bugun mana shunday ajoyib an'ana bir muddat bo'lsa ham qishlog'imizda to'xtatib qolganday edi. Mana shunday chiroyli tadbirlar yana qaytadan aynan mana shu mahallani guzarida, mahalla qo'mitasini aynan huzurida tashkil bo'lgani bu yana ham bir ajoyib go'zallik baxsh etib turibdi. Keling hozirgi tabriklarini ayni damda Chinobod deb atalmish mana shu mahalla fuqarolariga rahbarlik qilib kelayotgan Abdulla akamiz Ro'ziyevga tabrik galini beramiz. Marhamat, chiroyli bir tilaklar istaklaringizda davramizni davom ettirib qo'yasiz. Marhamat aka. Yer qasd. Qo'llaring bachkila qabul qilasiz. Assalomu alaykum,
hurmatli hamqishloqlar, bugünkü dasturxonimizga xush kelibsizlar hammalaring. Mana ukamiz sizlarizon aytganidek, yilimiz yaxshi kelsin. Hamisha shunday xursandchiliklar har doim hammamizning xonadonimizda. Kerak bo'lsa har kuni bo'lsin. Xush kelibsizlar hammalaring, salom bo'ling. Suhbat aylaylik, kelinglar, jo'ralar, o'rtoqlar. Xo'sh, bu mahfulda tiriklik ulbati ahbob ila o'ynashib, yog'iy tabiatni qilaylik chog'lar. Darhaqiqat keling, bugun xursandchilik, bugun yasharish, bugun ajoyib mana shunday bahor faslini, Navro'zi olamni biz faqat choyli tilaklar bilan, istaklar bilan va kuy qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Keling, yaxshi qo'shiq jon oziqi deyishadi. Madomiki shunday, keling hozirgi navbatni shirin bir dilrabo qo'shiqqa beramiz. Qani marhamat. Aziz mehmonlar, omonroq kelsinlar. Hammalaringni mana shu o'lkamiz bo'ylab o'z shuhrini surib yurgan Navro'zi ayyom bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi niyatlaringiz yetib yurishlarini Allohdan so'rab qolamiz. Yurtimiz tinch, sog'omon bo'lsin aziz xalqimiz. Yosh ilgir sholar kuksin tikanlarga tilgir sholar ayrilig'im bergan sholar hayot shun sen bo'lding azir salafim Sen bo'lding aziz sanatim Dunyo g'amlaridan sabrim bitsa Qalbimni quzg'unlar zog'lar tutsa Ishongan do'stlarim tashlab ketsa Ishonchim sen bo'lding, aziz sanatim. Ishonchim sen bo'lding, aziz sanatim.
qatim qadringni kimlar bilur ko'ngli ishlarimdan yarimlar bilur seni jondan suygan odamlar bilur seni jondan suygan odamlar bilur quvonchim sen bo'lding aziz san'atim quvonchim sen bo'lding aziz san'atim yupanchim sen bo'lding tayanchim sen bo'lding quvonchim sen bo'lding san'atim suyanchim sen bo'lding aziz san'atim Rest chani oqib dingda. Qilmayman deb yeb, nima turinchi? Bitta qorat qolish kerak, qolsa. Ha? Bitta qorat qolish. Yerim mak so'rayapti endi. Bu sotuvchi qiz qanaqasidan? Nodir degan qasi bor dedi. Qanaqa qilib? Mehmoning meni buna dunyo. Mehmoning meni buna dunyo. Yulduzlarim bir gün osmoniyim. Dilgil mezboni mezboning mana azim dunyo muhtaram hamqishloqlar aka-ukalar otalar onalarimiz mana endi yeb ichganimizcha yeb ichib oldik endi xudo xohlasa bir duo qilamizda narigi mahallamizda ham shunaqangi bir darshonalarimiz bor ekan qabristonda shuning uchun endi o'yin kulgi qilmoqchi bo'lganlar bayram qilolmoqchi bo'lganlar bemalol qolib bayram qilaveradilar biz yoshi ulug'larni olib shunaqa bir ko'rinib qo'ymasak qishloqga omin allohumma taqabbal minna innaka antas samiul alim parvardigor ehsonimizni bizdan qabul qilgin xalqimizni mana bu yuqorida aytilgan gaplarga muvofiq tinch osuda qilgin parvardigor qishlog'imizga o'zing nuringni barakotingni soch mana o'g'illarimiz qizlarimiz yigitlarimiz hammasi asosan dehqonchilikka ketyapti ularni yuzini yorug' qilgin hosiliga baraka bergin zorig yuz bilan qaytib kelib yana qishloqda mana shunaqangi xayr ehsonlar to'y tomoshalar qilishlikni muvaffaq qilgin parvardigoro mana bu safarda yurganlarni ham safarini bexatar qilgin va sallallohu taala ala xayri xalqihi muhammad va alihi va ashabihi ajmain birahmatika rahmat hammalaringga hofizlar rahmat davramiz davom etadi qo'yganlar tadbirimizni davom ettiramiz Selam olsun oraya gitsin. Rahmetli olsun. Hala Yeah, come on.
Tabriklarni beramiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli andarxon qushlarini, chiroyli aziz mutabar onaxonlari, opaxonlari, singillarim, hammalaringizdir. Avvalo mana shu yurtimizga kirib kelgan Navro'zi olam bilan tabriklayman. Hammalaring avvalo mana shunday chiroyli kunlarga yana keyingi yilga yetkazishingizni Allohdan so'rayman. Hammalaringizga oilaviy baxt tilayman. Farzandlaringizni baxt kamolini ko'ringlar. Oilalaringiz bilan tinch bo'linglar, sog'-salomat bo'linglar. Hammalaringizni mana shu bayramimizda chiroyli o'tirib, chiroyli nima o'ynab ketishlaringizni so'rayman. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman. Baxtli bo'linglar, oilalaringiz bilan tinch bo'linglar. Yana yilgacha mana shunday chiroyli o'tirishni Allohdan so'rayman. Rahmat etganlar uchun. Yashang bo'ldi, xon opa, sog' bo'ling. Endi mana shu yerda bizi sulolamizni, mana shu aziz onaxonlarimizni ulug'lari bor. Men bularni davraga chaqiraman, lekin o'zim borib ulardan ikki og'iz tabriklarini so'ra olaman ki mana yoshlarga navbat berib. Marhamat, sizga navbat. Meni Volday Mukarram, mana shunda qarasam yoshlar eng ulug'lari ekan. Chiroyli bir tabrik deb davom ettirib qo'yasiz. Marhamat. Qutodan tabrik o'ylar ekan. Zo'rligingizni qaraganlar. Mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Auzubillahi minash shaytonir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Xush kelibsizlar hammalaring. Navro'z bayramiga shunchalik yetkazganiga Xudoga ming qalla shukr. Avvalo bor bola chaqamiz bilan hammamiz xonadonimizdan tinch bo'laylik, bolalarimiz baxtini hammamiz oilaviy tinch bo'laylik, bolalarimiz baxtli eson bo'laylik. Menga o'xshab hammalaring yuzga kirib, mayli yani yuzga kirib yo'q. Yuzga kiringlar, men yoshimdan ham o'tib ketinglar, bolalaringizni o'zingizni ko'ringlar. Bu o'tirishda hech bunaqa bo'lmagan. Mana meni yoshim shuncha ketgan bo'lsa, lekin meni ko'rganim yo'q edim. Mana Xudoga men qanday shukr qilganimda, yaxshi rahmat shuni tashkil qilgan xodimlarga, boshlig'iga ming marta rahmat. Ko'rsatganiga shukr. Hammalaring tan jonlaring sog' bo'lsin. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Albatta, yaxshi tilak, ajoyib davlat deyishadi. Onaxonlarimizni duosini olish hammamizga nasib qilsin. Marhamat, yana uzoq yillar davomida mana shu xalqimizni salomatlik yo'lida jon fido qilib, bugun aynan keksalik gashtini surayotgan yana bir onaxonimiz bor. Karimaxon onaxonimizga ham navbatni beramiz. Marhamat. Rahmat. Hammalaring mana bugun Navro'z bayrami ekan. Mana shunday Navro'z bayramlarini ko'rganimizga ko'rsatganiga ming qatla shukr, Xudoga shukr, ming qatla shukr. Hammalaring sog'u salomat bo'linglar. Yanagi yil, yanagi kunlarga ham hammalaring Navro'z bayramiga eson-omon yaxshi yetib, mana shunaqa yaxshi kulgilar bilan, yaxshi nimalar bilan yetinglar. Bolalarimiz ham sog'-salomat bo'lsin, umrlari uzun bo'lsin. Mana meni bolalarim ham sog'-salomat. Eng nima qilgan bolam Kamiljonim yaxshi bo'lsin. Xursand bo'lib ketdim deng. Umri bo'lsin. Sog'-salomat. Xursand bo'lib ketdim. Yashanglar. Sizlar sog'-salomat bo'linglar hammalaring. Sizga ham rahmat. Rahmat onaxonlar, sog' bo'linglar. Endi oy tug'sa ham bolamga, kun tug'sa ham bolamga, bolam baxtli bo'lmasa nega keldim olamga deb yig'lab o'tar ekanda onajonlar. Ilohim baxtimizga bor bo'lsin, salomat bo'lsin onajonlarimiz. Bitta choyni qarsak mana shu onajonlarimiz sharafiga. Hamisha sog' bo'linglar. Ojona, siz ham choyli bir tilaklaringiz bor. Marhamat, tinglab qo'yingki, mana yoshlarga navbat beramiz. Marhamat. Menga o'xshab qatga bor edingizlar. Ha, endi shuni aytamanda nima ham deyman? Aytdim, hamma tilaklaringiz bo'lsin. Assalomu alaykum. Singillarim, hammalaringga rahmat. Uzoq umrlar tilayman. Yana shoqqa yetib kelishingizni Allohdan so'rayman. Xudoyo, Xudo bo'lsa sizlarni ham hammalaringni hech xabarlariga borishlikni Xudo nasib qilsin. Bolakinalaringni orzu havasini ko'ringlar. Xudo tinchligini bersin. Xushovaringdan qo'za qaringlar. Nima niyatlaring bo'lsa, murod maqsadlaringdan Xudo o'zi yetib qilsin. Rahmat. Bayramlaring bilan tabriklayman hammalaringga. Rahmat. Sog' umr ko'ringlar. Bo'pti. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar hali bu yerda. Yashang aka. Yo'q, qotdi. Dildor aka.
Bitta duo qilinglar chi bo'ldi? Sen barini gapga ustasan. Bundan aqlimlarga bering. Biz duo qilinglar sizga. Kichkinalar nima qilaman? Ramiz davom etadi, lekin Tip, bujay nima bo'lyapti? Tiramiz yana tabriklar, yana tilaklar. Hozir ehtiromingizga mana shu tabrik garini Andarxon qishloq fuqarolar yig'ini xotin-qizlar eng faollari qatorida Bahor opamiz bilan Surmaxon opamizni davraga taklif qilamiz. Surmaxon opamizni ular ham o'zlarini yaxshi tilaklarini, istaklarini ayni damlarda sor qilib qo'yishadi. Qani marhamat. Xalq og'zaki ijodda shunday namunalar bor. Sumalaklar pishadi, qozonga yopishadi, saratonda urushgan Navro'zga yarashadi. Endi bugun Navro'z hamma kinokudratlar bo'lsa agar hammasini unutib bugundan mana shu yil oldi, ya'ni biz haqiqiy sharqona yil oldi, yangi yilimiz asl Navro'z. Nav yangi kun, ro'z. Aynan mana shundan boshlangan. Biz yaxshi tilak, yaxshi istak mana shunga chiroyli bir ko'tarinki ruh bilan boshlar ekanmiz endi. Albatta yil davomida mana shunday ko'tarinki ruh, sog'lom ruhiyat bizga hamroh bo'ladi. Qani marhamat Bahor opa keling. Navro'z tabriklari, tilaklari. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana shu nimaga tashrif buyurgan mana aziz otalar, onalar, mana opa singillar. Mana bugun bizni bekka to'planishimizning sababi mana shunday chiroyli Navro'z yasharish, yangilanish kunida mana hammamiz yig'ilib turibmiz. Allohim, Allohim hammamizni ham mana shunday kunlarga yetkazishlikni Alloh hammamizga nasib aylasin. Mana bu yurtimizda mana chiroyli Navro'zlar, to'ylar bo'lyapti. Buni sharofati nimada? Bu tinchlikdi. Mana O'zbekistonimizni tinchligini sharofati bilan. Ilohim mana shunday bizga sharoitni yaratib bergan, boshimizda turgan yurt boshilarimizni tani joni sog' bo'lsin. Mana hammalarini umriga, rizqiga baraka bersin. Ilohim bunaqa kunlar ko'p bo'lishini Allohdan so'rayman. Allohim hammamizni umrlarimizga, rizqlarimizga, dasturxonlarga, kishtikonlarga, buyurki bo'layotgan dehqonchiligi chorvalarni chorvadariga, fermerlarimizni dehqonchiliklariga baraka bersin. Mana bu safarga ketganlarni ham hammasini safari bexatar bo'lsin. Savlat bilan borib, davlat bilan kelsin. Ilohim hammamizni ham xonadonimizda, mana shu mahallalarimizda mana shunaqa kunlar ko'p bo'lsin. Men Allohdan so'rayman, yuzga kirib yosh bo'layligi, shu bolalarimizga bosh bo'lib yurishlikni Allohdan so'rayman. Hammalaringni mana shu hayollaring surishdan, lablaring kulishdan, yuraklaring urishdan, oyoqlaring yurishdan aslo ham to'xtamasin. Allohimdan mana shuni so'rayman, hammamizni ham tani jonimiz sog' bo'lsin. Mana shuni tashkil qilgan mana bu Abdalijon, mana Sidiqali, mana shu Ahmadjon, mana shu xotin-qizlarni Masum Mavludaxonga ham men o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana san'atkorlarimizni tanijonlari sog' bo'lsin. Yana ham ovozlariga bundan ham chiroyli ovoz qo'shilishini Allohdan so'rayman. Hammamizni uylarimiz nurga, katmonlarimiz pullarga, omborimiz dollarga to'lavursin. O'g'il-qizlarimizni ham tanijoni sog' bo'lsin. Allohdan mana shuni so'rayman. Rahmat, hammalaring kelganlaringga ming-ming rahmat. Yana kimlarda shunday oyi kunlarga Alloh benuqson yetkazishini men Allohdan so'rayman. Rahmat hammalaringga. Rahmat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Aziz opa singillarim, tengdoshlarim, mana ukalarim, hammalaring ilm tanijonlaring sog' bo'lsin. Shunchalik mana Andarxon ahlini gullatib yashnatgan mana shu yigitlarimiz, qizlarimiz, shatga xizmat qilgan ukalarim, hammalaring ham tanijonlaring sog' bo'lsin. Mana shu kirib kelayotgan yangi yillarimiz omadli yillardan bo'lsin. Allohim mana shu elimizga, yurtimizga, xalqimizga, xonadonlarimizga tinchlik, osoyishtalikni Allohning o'zi munosib ko'rsin. Shatga qadam bosib kelgan aziz singillarim, opalarim, mana ukalarim, hammalaringga ilm xonadonlaringga tinchlik, osoyishtalik tilayman. Allohim jamiki o'tib ketganlarimizni Xudo rahmat qilsin. Aziz mana shunaqa Navro'z bayramlarida aktiv qatnashgan Xudo rahmat qilsin mana shu Suvonqul tog'alarimiz, mana Nashaylik tog'alarimiz, mana shu Ochilvoy domlalarimiz, shulardan qolgan aziz mana shunaqa Navro'z bayramlari, shularni ruhlari shod bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin. Mana aktiv quli mana shu mahallalarimizga yaxshi asballarni keltirgan mana shu aziz domlalarimiz,
mana shu yaxshi avtobuslar qo'ygan. Mana shularni orqasida mana odil qadam bo'lib ketyapsizlar. Hammalaringiz ham tanijonlaringiz sog' bo'lsin. Hammalaringa Allohim obro' bersin, omad bersin. Birinchidan mehr oqibatimiz ko'tarilmasin. Mana shu Andarxon ahli tinchlik bo'lsa, birinchilikni olsa, Alloh hammamizdan rozi bo'ladi. Hammalaringiz ham sog' salomat bo'linglar. Mana shu yigit qizlarimiz baxtli saodatli bo'lsin. Farzand talabga Allohim qo'shqordek o'g'illarni bersin. O'ymamadek qizlarni bersin. Vatanimizga, elimizga, yurtimizga xizmat qilgan mana shu sadda yigitlarimiz, qizlarimiz hamisha sog' bo'lsin. Allohimdan so'rayman, o'tganlarimizni Xudo rahmat qilsin, qolganlarni sog' salomat qilsin. Hammalaringga ham xonadonlaringga mana shunaqa tinchlik, xotirjamlikni Xudo beraversin. Mana shunchalik ahli xizmana hurmat qilib kelgan hamma mehmonlarimizga ham rahmat. Mana san'atkor ukalarimizga mana odil qadam tashlab mana shu ukalarim baxtli saodatli bo'lsin. Xudo bergan bolalariga bosh bo'lsin. Ular mana shu O'zbekistonimiz yashnavursin. Mana shu prezidentimizga rahmat. Shunchalik mana keng yo'llarni ochib berishdi. Mana shu farzandlar odil qadam bo'lib, mehr oqibatlar ko'tarilmasin. Yana shu vaqtiga Allohim qatorlarimizdan xato qilmasin. Allohim jamiki aziz o'tib ketgan yo'lboshchilarimizni Xudo rahmat qilib, joylarini jannatdan qilgan bo'lsin. Ruhlari hammamizni shod qilsin. Ilm Allohim elimizga, yurtimizga, mahalla kuylarimizga Xudo tinchlik, tansahatlik beraversin. E'tiborlaringizga rahmat, ko'p yashanglar. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar, obajonlarimiz salomat bo'lsin. Yaxshi tilaklar, yaxshi istaklardan bata chiroyli raqslar bilan davom ettiramiz. San'atkorlarimizdan sho'x mana shunaqangi bahoriy taronalarni kutib qolamiz va davraga obalarimizni taklif qilamiz. Boshimdagi toj, kuy alangaga yangrardi iloj. Davlat, boshimdagi toj, kuy alangaga yangrardi iloj. Sen, ay sen şanın zarı mı, ağlayı gül ağrısın.
ne sevar ya olsan. Ana göz boy boy boy, ana göz boy boy, ana göz gel ver ha, ana göz gel ver. Ay yaşa. So'raydi qadr. Shoh satrlarlar bezamoq kerakdir umiz daftari. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Men o'zimga bergan qisqa fursatdan foydalanib, sizlarni mana bu kirib kelayotgan o'zrik musulmon nimanisini yangi yilini, yangi yil bilan, Navro'z ayyomi bilan hammalaringni muborakbod etaman. Qulluq bo'lsin hammalaringga. Yaratgan parvardigoriga hammamizga
yurtimizni tinchligini, xonadonlarimizni osoyishtaligini, farzandlarimizga insof, tavfiq, baxt, umr, rizq, martaba berishligini, mana shu yurtimizdan, mana qishloqlarimizdan, mahallalarimizdan o'tgan aziz insonlarimizni, o'tganlarni ruhlarini shod qilib, hammamizni o'tganlarimiz joylari jannatda bo'lsin. Shu mana shu qilingan xayriya ehsonlar mana shu o'tganlarni boshlariga sayon, oldilariga ko'pay dasturxon bo'lsin. Yaratgan Parvardigoriga hamisha yurtimizga mana bu keladigan har bir oilalarimizni barakotli oilalardan, sog'lik, salomatlik, tinchlik, omonlik, xotirjamlik oilalardan qilsin. O'zini barakotlarini yurtimizni boshidan, xonadonlarni boshidan yomg'irday yog'ilishlikni Alloh nasib qilsin. Hamisha dehqonchiliklarga Alloh rivoj bersin. Boy dehqon bo'lib tarbiyat qilsin. Xo'jay Xizr bo'lib yurtimizni, xonadonlarni nazar qilsinlar. Mana bu yigitlarimizni mingan ulug'lari o'zlariga nasib qilsin, bundan ham yaxshilarini minib, Dovud pirim, Yigit pirim, yeri hubbim bo'lib qot madad qilsinlar. Mana bu san'atkorlarimizni ham hammalariga tan jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari ulug', martabalari baland bo'lsin, ovozlariga ovoz qo'shilsin. Mana shu yerda xizmat qilganlarni ham hammalarini tanijonlari sog' bo'lsin, umrlari mindan ham ziyoda bo'lsin. Qatorimizdan xato qilmay yana yangi yilga yurtimizni tinchligi bilan sog' salomat yetib kelishlikni Alloh nasib qilsin. Hammamizga farzandlarimizni baxt kamolini ko'rishlikni nasib qilsin. Yuzlar bilan yuzlashib yuringlar, hammalaringga ham tanijonlaring sog' bo'lsin, umrlaring mindan ham ziyoda bo'lsin. Yaratgan Allohim hammalaringizni topganlaringga, to'ylarga, yaxshilik kunlarga buyursin. Hammamizni ham yaratgan Parvardigoriga qarigan chog'imizda hech qachon birov-birovimizga muhtoj qilmasin. Hammamizni iymonga boy, iymonlarimizni salomat qilsin. Yaratgan Alloh o'zidan adashtirmasin. Hamisha farzandlarimiz ham mahalla ko'yi qo'ni qo'shnilarni oldida hech qachon yuzimizni yerga qaratib sharmanday sharmisor qilmasin. Yaxshi-yaxshi o'qishlarda o'qib, mana shu yurtimizga, xonadonlarga xizmat qiladigan aqlli, dono, zukka ilmli insonlar bo'lsin. Qalblariga ham dini, dunyoviy ilmlarni solsin. E'tiborlaring uchun rahmat. Yana yaxshilik kunlarda birov-birovimiz bilan shirin dinor qadar ko'rishlikda Alloh nasib qilsin. Rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling abojon. Mana deb nima deylar, bir yuraklarda qatidan, ko'ngillardan chiqayotgan tilaklar istaylarda. Hayjon opam gapirganlar yo'q. Marhamat Hayjon opam. Assalomu alaykum. Mana shu Chinovat mahalla yig'inining aktiv ayollari, kelganlaring uchun hammalaringga rahmat deyman. Mana bu kelayotgan yangilanish Navro'z bayrami bilan yangi yillarni hammalaringni chin qalbimdan tabriklayman. Yanaki Navro'z bayramlariga hammalaring sog'-salomat o'ylab kulib yetishlaringni Xudodan tilayman. Mana shu bayramni tashkil qilgan mana shu tashkilotchilarga ham katta rahmat. Mana bu san'atkorlarimizga ham, qovurlarimizga ham, shu ishda ishtirok etgan hamma insonlarimizga katta rahmat. Bizni qishlog'imiz ham bayram bo'lsa yarasharkan. Hammalaring o'ynab kulinglar bugun bayram. Manga berilgan fursatdan foydalanib Qaynasa Xonim opa, marhamat. Tilaklarimiz, istaklarimiz, bayram tabriklarimiz. Marhamat. Voy, assalomu alaykum, hurmatli aziz hamqishloqlarimiz. Hammalaring mana bugun Navro'z bayramiga xush kelibsizlar. Hammalaring sog'-salomat bo'linglar. Bolalaring ham, cho'llaring ham sog' bo'lsin. Hammalaring tinch bo'linglar. Mana shu bayramimizni tashkil qilgan mana shu diktor ukalarimga, videochi ukalarimga, san'atkorlarimizga, povarlarimizga, mana shu hayajon ukamga ham, Mavlidaxonga ham, Abdal ukamga ham hamma-hammaga ming-ming rahmat. Ilohim sog'-salomat yuringlar. Ko'p yillar mana shunaqangi o'ynab kulib yurishlikda Alloh hammamizga munosib aylasin. Rahmat. Hech kim kamlik ko'rmasin. Rahmat. Rahmat abojon, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Endi yana hali tabriklarimiz davom etadi. Juda ham bu yerda so'zlarga boy, hali yuraklarda, dillarida tabriklarni yo'llayman degan onaxonlarimiz, opajonlarimiz nihoyatda bisyor. Hozir esa yana san'atkor ukalarimizga navbat bersak-da, opalarimizni, onaxonlarimizni yana chiroyli taronalarga davraga taklif qilamiz. Marhamat. Farg'onada bittagina, markab usning yada, Farg'onada bittagina.
Bizlarga munosib ko'ribdi, Allohga beadad hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimizga durud va salovatlar bo'lsin. Ilohim, avvalambor yurtimiz tinch, yurt boshlarimizda, elimizda boshi omon bo'lsin. Hamma xonadonda faqat mana shunaqangi yaxshi kunlar bo'lsin, Ilohim. Yana kishi Navruzlarga ham hammalarimiz qatorlarimizning xato bo'lmasdan salomatliklar bilan yetaylik. Mana shu bosh ishlariga boshchilik qilgan hamma xizmatchilarga ham kattakon rahmat. Hayajon sinimizga ham, mana shu sog'ali o'g'limizga ham, videochilarga, san'atkor o'g'illarimizga ham hammalariga kattakon rahmat. Mana Mo'ldaxon sinimiz xizmat qilib turgan ularga ham kattakon rahmat. Ilohim, hammani mana shu yangilanish ajoyib Navruz olamida yaxshi yuraklardagi yaxshi niyatlarga Parvardigor o'zi yetkazsin. Allohim, safarda yurgan bolajonlarimizni ham safarlarini bexato qilsin, Allohim. Bizga dehqonchilik qilayotgan dehqonlarimizga dehqonchiliklarini barvonini, barokatlarini berib, to'ylarga, hajlarga, umrolarga, yaxshi kunlarga nasib qilsin. Allohim, tinchlik bilan tana sahallikda yana yangi Navruzlarga ko'p Navruzlarda birga bo'lishlar Alloh hammalarimizga nasib qilsin. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Mana bu yilgi hoji bo'layotgan hoji singillarimizni ham Alloh safarlarini bexato qilsin. Sog'a salomatliklarda borib kelishsin. Mana Manzuraxon singlimiz, qo'shnimiz Halimaxon, Rahimjon ukamiz, mana Munavvarxon singlimiz, Allohga bulardan ahyol so'raymiz. Allohim hajlarini maqbul, gunohlarini mag'firat qilib, dargohida qabul qilsin Allohim. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizga ham kattakon rahmat. Rahmat, mana shu chiroyli tilaklar, istaklar deydi o'sha Allohning buyuk uylariga, Baytullohga borgan va u yerda qilingan har bitta duolar mustajob bo'ladi deyshadi. Biz mana shu bo'lajak ana shunday ajoyib martabaga, maqomga erishish yo'lida turgan, ostonasida turgan mana shu bo'lajak hojakalarimizdan, hoji opalarimizdan iltimoslar qilardikki, mana shu ulug' Allohning uylariga, baytlariga borganda mana shu nafaqat davlatimiz, mamlakatimiz, yurtboshimiz, balki mana shu mo'jizgina
qishlog'imiz shani uchun ham chiroyli bir duolar qilishlaringizni biz iltimos qilib qolamiz, so'rab qolamiz. Marhamat, hojona, davom ettiramiz aynan tilaklarimiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana shu yerga yig'ilgan barcha hamdorhonlarni. Mana bugun shunday chiroyli Navruz ayyomida turibmiz ekan. Hammalaringa uzoq umr, sog' salomatlik, oilaviy tinchlik, xotirjamlik. Mana bu yilki 19-chi yilimiz hammalaringa, xonadonlaringa qut barakali kelgan bo'lsin. Yurtimizga ham, barcha qilayotgan mana fermerlarimizga, dehqonchiliklarga, hammalariga qut barakot kelgan bo'lsin. Anjonlaring sog' bo'lsin. Mana shu ukalarimizni ham ko'ngillarida nima niyatlari bo'lsa, Alloh mana shu yillarda yetkazishlik nasib ro'z aylasin. Xush kelibsizlar hammalaringiz. Rahmat hoja opa. Marhamat. Marhamat opa jonim. Mana shu Doniyorjon bilan qutlarni aytib o'tamiz. Ham qishloqlar, hammalaringiz bugungi bayramlaringiz qutlug' bo'lsin. Yuqorida aytilgan hamma tilaklarga mana qo'shilaman. Bundanda yaxshiroq bayramlar bo'laversin. Qishlog'imizni yaxshi ustunlari bo'lgan Imomxo'ja ukam, Doniyorjon, Komiljon ukam, avvalo ko'p yillarga bunaqa Navruz bayramlariga yetib, yuzlarga kirib yurishaversin. Har doim sog' salomat bo'lasin. Hammamizning ishimiz tushadigan odamlar, ularga Xudodan sog'lik tilayman. Oilalariga doim baraka tilayman. Sog' salomat bo'lasin. Bolalari katta bo'lsin. Imomxo'ja, Doniyorjon, Komiljon sog' salomat bo'linglar. Har doim yuzlaring yorug' bo'lib, mehnat qilib, qishloqqa xizmat qilib charchamanglar. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Haqiqatan ham mana shu salomatligimiz posbonlari bo'lgan. Mana ayrimlari bu yerda o'tirishdi, xizmatlar qilishdi. Ular bugun qandaydir mehmon emas, mezbon sifatida biz hozir ularni qabul qilishyapti. Albatta, ularni ham ishlariga omadlar tilaymiz. Hamisha o'zlari hech qachon kasal bo'lishmasin. Tanjolari hamisha sihat bo'lsin. Shayx Sa'dining bir satrlari bordi. Mana shu shifokorlarning umrini yonar shamga qiyoslashadi. Ular o'zlari garchi yorib ado bo'lsa-da, lekin bemorlarning qalbini nurga cho'lg'ab turishar ekan. Ularga hamisha omad yor bo'lsin va Dildora opa sizga tabriklarni beraman. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, mezbonlar, apalar, xolalar, ukalar, hammalaring sog'-salomat bo'linglar. Mana shu Navruz bayramida qatorimizdan xato bo'lmaylik, o'tirgan onalarimizdan yo'qolmasdan sog'-salomatlikda, gunohlarimiz kechirilgan holda, jami balo-ofatlardan Allohning o'zi panohida asrab, imonlarimizni salomat aylab, yaxshi kunlarda, to'ylarda, mana shunday chiroyli bayramlarda o'tiraveraylik. Hammamizni umrimiz uzoq bo'lsin, rizqimiz ulug' bo'lsin. Yana nima deyman, mana shu Allohning chiroyli oylari deyiladi, mana shu Rajab oyida o'tiribmiz. Ilohim mana shu Alloh rahmatidan dar tutmasin, hammamizni jurmimizdan, gunohlarimizdan o'zi kechirsin, poklikni nasib ro'zi aylasin. O'zi mana shu Rajab oyini ma'nolari mana shu tarzda Allohning oyida hammamiz nima yaxshi niyat qilsak, bundan keyingi payg'ambarimiz oylariga ham qatorimizdan xato bo'lmasdan barat kunlariga yetaylik. Ana undan keyin o'zimizni bandalarni o'yi ro'za oylariga ham hammamiz qatorimizdan xato bo'lmay, sog' salomatlikda, kuch quvvatlikda, nima deydi, gunohlarimiz kechirilgan holda ilohim yetaveraylik, ilohim hammamiz ham sog' salomat bo'laylik. Mana shu xizmat qilgan mana shu hayajon opamga, chinovat ahliga, mana shu yerdagi do'xtirxonadagilarga, hammalariga uzoq umr, sog' salomatlik tilayman. Hammalaring sog' salomat bo'laveringlar. Rahmat opajonim, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi yana bir tabrigimiz bor. Maqsudaxon opamizdan ham ikki shingiligini tabrik tinglab qo'yamiz. Keyin qo'shiqlarimizni, raqslarimizni davom ettiramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli nashrga ko'plagan aziz mehmonlar. Hammalaring xush kelibsizlar. Mana mana shu qatorlarni, hozirxonalarini gaplariga qo'shilgan holda hammalaringga sog'lik, salomatlik, omad, oilalaringga tinchlik tilayman. Allohim bizni ham mana shu hojonalarni qatoriga qo'shdi.
qizam hajlarga boraylik. Alloh niyatlarimizga o'zi yetkazsin. Dunyodan kim aziz, kim iliq inson. Kim bizga mehribon, dilkash jonajon. Kim devor bo'lsak, boshimizda aylanar parvona. Qani aytinglarki, do'stlar, divonalar, hukm, ey ulug' ona. Hamisha bizni baxtimizga mana shu qo'llarini duoga ochib o'tirgan onajonlarimiz, otaxonlarimiz sog' bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, mana shunaqa o'tirishlarimiz yo'qolmasin. Sizlarga uka, senga ham rahmat, ukajon iloyim niyatingga yetsin. Yaxshi to'ylar qilgin, to'ylarimizda xizmatda bo'laylik. Rahmat, sağ bo'ylar, salomat bo'ylar. Endi mahallar haqida eslatib qo'ydingiz. Onajonim, boshim uzra parvonamsiz, xazinamsiz, turlar ichra turdonamsiz. Siz makkamsiz, madinamsiz, koshonamsiz. Koshki edi parvardigor poki bo'lsam, onajonim, oyog'ingiz xoki bo'lsam. Rahmat. Ilohim mana shu onajonlarimiz sog' bo'lsin. Bu hamma farzandlar nomidan aytaman. Onajonlarimiz hamisha bor bo'lsin. Farzandlarni baxt rohatini uzoq yillar davomida ko'rib, duolar qilib yursa hech qachon toliqishmasin, charchashmasin. Navbatdagi qo'shiqlarimiz esa yana siz aziz onajonlar uchun bo'ladi. Qani mana davramizni to'r. Sen hayrlashmang ket. Mayli maroqlaring. Lekin mana jonimni sochlarimga bo'yladik. Sen hayrlashmang ket. Mayli maroqlaring. Lekin mana jonimni sochlarimga bo'ylab ket. Hop. Bahor harorati, bahorning tafti, bahorning mana shunday xush kayfiyati hammamizga hamroh bo'lsin, lekin bu yerda kayvona oroxonlarimiz ruxsat berishlarini iltimos qilishyapti, turamiz deyapti. Biz nima ham derdik?
lekin mana shunday ajoyib o'tirishlarimiz, mana shunday go'zal tadbirlarimiz mana shu Andarxon deb atalmish ko'hna qishloqni har go'shalarida davom etaversin deymiz. Mana shu kuylar kuylarga ulansin, duolar duolarga ulanib mana shunday yaxshi kunlarimiz, tadbirlarimiz, xursandchilik kunlarimiz mudom bardavom bo'lsin. Marhamat, hojona chiroyli bir duo qilib qo'yasiz. Davramizni faol yetgan bildirib qo'yamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Mana hammamiz xursandchiliklarni guvohi bo'ldik, yedik, ichdik. To'rlarga ham, san'atkorlarga ham, xizmat qilganlarga ham hammalariga kattakon rahmat. Bayram hammaga yana bir bor muborak bo'lsin. Ko'p Navro'zlarda birga bo'laylik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kattakon kelganlaringiz uchun ham hammalaringizga kattakon rahmat. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Hammani xonadonida faqat to'ylar, yaxshi kunlar bo'lsin, rahim parvardigor. Mana shu opam qatorlarimizga xato bo'lmasdan hamisha birga bo'lishni Alloh taolo ko'p yillarga nasib qilsin. Yana bir bor Navro'zlar hammalaringizga Ha, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi mana shu yerda garchi ozgina olis bo'lsa-da, Besharadan kelib turib, mana shu qishloqimizda ayollari bilan birgalikda hamkor bo'lib ishlayotgan Mavludaxon opamizga so'ng so'zni bersak-da, endi bu opam ham nima derdilar? Bu opamizning opaliklari mana shu yerda bosh qo'sh bo'lishlariga albatta sizlar ish bo'lsalaring, qo'sh bo'lsalaring kim bu yoqam yayrab yashlab ishlaydilar. O'shaning uchun hozir mana shu garchi oiladan ajralib o'shalardan uzoqlardan kelib shu yerda bizni Andarxon ahli ayollarini quvonchlariga, dardlariga, yaxshi yomon kunlariga bugun ish kerak bo'lib turgan Mavludaxon opamizga navbatni beramiz. Marhamat. Yana bir bor sizlarga assalomu alaykum. Hammalaringga mana shunday bizni mana shu yerimizda hurmat qilib, e'zozlab, mana shunday tashrif buyurishga buyurganlaringizga katta rahmat. Iloyim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunday bayramlar endi boshqa mahallalarimizda ham davom etadi. Hammamiz sizlar bilan birgamiz. Men sizlar bilan bilaman. Sizlarga endi men o'sha Beshariqdan kelib, birlaringga singilman, birlaringga opaman, birlaringga shunday jigarman. Endi xudo xolasa ko'p yillarga sizlar bilan sog'-salomat mana shunday chiroyli bo'lib ishlab yurishni nasib etasin. Sizlar meni shuncha hurmat qilsalaring, hamisha izzatda bo'linglar, sog'-salomat bo'linglar, oilalaring bilan tinch bo'linglar, salomat bo'linglar, farzandlaringni, nabiralaringni, chevaralaringni kamolini ko'rishni nasib etasin Alloh. Sog' bo'linglar. Rahmat sizlarga, hammalaringga katta rahmat. Rahmat, yana bir bor mana shunday go'zal tadbirlarimizni tashkil qilgan Abdulla akamiz boshchiligidagi mahalla qo'mitasining a'zolariga, faollariga, qolaversa mana shu tadbirlarga o'zlarini beminnat birov bilib bilmasdan chiroyli bir hadiyalar qilib o'zlarini ulushlarini qo'shgan qator homiylarimiz bor ekan, ularga ham o'zimizni tashakkurimizni izhor qilamiz. Barcha-barchangizga yana bir bor Navro'zlar muborak bo'lsin. Hazrat Alisher Navoiyni shu baytlar bilan davramizni yakunlaymiz. Har kuning qadri ulug'on, har kuning o'lsin Navro'z. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bir ardi bo'ldi. Kesamiz. Endi bo'ldi. Mana, mana kuyerdan qiringlar, qo'zamiz. Mana bu lozim bo'ldi. Hamma bir ushbu tilasini chiqaringlar, chiqaringlar. Sizlarga chiqaringlar. Nima so'qdi?